Rishtonda 10 ming dollarga 3 xonali kvartira qayerda ko'rgansiz? Faqat 24 soat reklama kanalida bo'ladi. Yaxshilar va hurmatlilar, 5-etaj Pishkang'ishda bo'lgan 61 kvadrat 3 xonali kvartiramizni kepay narxda berib yuborishyapti. Bunaqalar faqat 24 soat reklama kanalida qo'yiladi. Obuna bo'lish esdan chiqmasin. Umumiy sanuzeli mana hamma yog'i bor. Bu joyda yashashga tayyor qilib qo'yishgan, koridori uzun, kenggina. Birinchi xonamizga kiryapmiz. Aboylarni yopishtirib chiroyli qilib qo'yishibdi. Balkoni bor. Rishtondan kelishingizda Dahbed Mafeda 707 magazin oldidan kirib kelganingizda mana ikkita yangi qurilgan domlardan Pishkang'ishdan birinchi xonadan ketyapmiz. Ikkinchi xonasiga kiryapmiz. Yaxshilab ahamiyat beringlar, ko'ringlar. Oz-moz ta'minlaydigan joy bor xolos, atak hamma yog'i yaxshi. Kuxnyasiga kiryapmiz, отоплениyalar, oxirgi avlod hammasidan bor. Gaz, suv, svetdan muammosi yo'q. O'zlaring ko'rib turibsizlar. Siraza bu tomondan 3-xonaga zalini kattaligini qaranglar. Qaytarib aytaman, Pishkang'ishdan enini qaranglar, bu joyda bu mustahkamligini qaranglar. Mana orqa tomoni. Ulgurib qolinglar. Rosa zo'r chiqqan, faqat tezda o'shanaqa kvartira qidirib yurganlarga tashab qo'yinglar. 10 ming plyus bo'lsa, variantga 1 yilga beramiz. Olib shu sotib olaman siz 24 ming, ulgurib qolinglar. Bunaqasi yo'q, bo'lmaydi ham, tarqatib yuboringlar.